Расход qanaqa hayotda oyiga? В общем, hisoblamayman. Nima yoqsa, qanaqa yoqsa, shuni olib chiqib ketaman. Серьезно? Абсолютно. Sanab yozib o'tirmaysiz. В общем, farqi yo'q. BMW ni ham просто ko'rganman, kirdim, o'tirdim, manga заказ qilib beringlar. Mana buni ham kirdim, o'tirdim, test drive qilib ko'rishim kerak. Zalda kimda Li bor dedim, manda bor dedim. Ber kalitini. Bitta haydab ko'rdim, bo'ldi, manga olib kelib beringlar. Абсолютно. То есть maza qilib yashaysiz. O'ylamayman ham. Pulni ishlatasiz. Ну, да. Qoyil. Baribir nimaga pul topamiz o'zi, bilasizmi? Nimaga pul topamiz? Bilmayman, shu Man sizga yashashga. aytaman, tashlab ketish uchun topamiz. O'shangacha успеть qilaylik. O'zi вообще-то man, bilasizmi, hayotni qanaqa hisoblayman? Logikasini, filosofiyasini. Yashashga успеть qilamiz. Baxtli bo'lishga juda kam период beriladi. Ya'ni ota-onamiz tirik payti, ko'zimiz yaxshi ko'rgan payti, oyoq qo'llarimiz yaxshi, такой vibe bo'lgan payti baxtli период. Keyin уже ulardan keyin zerikamiz ekan. Masalan, otamdan keyin, otasi o'tganlarni ruhlari shod bo'lsin, tiriklarni avaylanglar. Manga в общем emotsiya bermaydi bular. Chunki aynan bo'lishadigan insonim yo'q manda.